Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Uyg'ur axborot markazining xabarlar programmasiga xush kelibsiz. Men Muhammad Azat. Bugun juma. Tövəndəki xabarlarimizning təfsilatı bo'lsin. Xitoy xabar to'rining 1-19 kundagi xabarda bildirilishicha, Xitoy yer shari televiziya kanalida atalmish Xinjiangning hozirgi taraqqiyoti va kishilarning turmush ahvoli burmalab ishlangan Xinjiangga kirish nomli hujjatli film qo'yilgan. Egilishicha bu hujjatli filmning birinchi bo'limi 1000 chaqirim yiroqliq shu kuni tarqatilgan bo'lib, bu film taxminan 25 minut davomlashgan. Bu filmni Xitoy xalqaro televiziya stansiyasi, Markaz televiziya stansiyasi, Xalqaro axborot cheklik shirkati va Amerika bayqash kanali, Osiyo Tinch okean televiziya to'ri birlikda ishlagan bo'lib, bu filmda tarix va madaniyatga varislik qilish, arzuni amalga oshirish, ekologiyani qo'g'dash, har qaysi millat kishilarining hikoyasi qatorliq temalar burmalab ko'rsatilgan bo'lib, Xitoy bu filmga zo'r mablag' ajratgan. Ba'zi analizchilarning qarashicha, bu filmni ishlashda chet ellik ba'zi Xitoyparast taratqular Xitoyning taklif bilan atalmish Xinjiangning shimoliy va boshqa rayonlariga berib, Xitoy oldin tayyorlab qo'ygan sayohat va taraqqiyot rayonlarini suratga olib, Xitoy hukumatining shu yerdagi yerlik kishilarning turmush ahvoli va Xitoyning siyosatini burmalab va ko'p turib tashviq qilishiga zo'r kuch chiqargan. Analizchilar Xitoyning bu filmni ishlab tarqatishini Xitoyning Sharqi Turkistonda olib borgan jinoyatlarni o'chirishga uringanligining yana bir tipik namoyandasi deb ko'rsatgan. Xabarlarimizni ko'rganlarga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.